Kirib chiqavermang, sovib ketdi uy. Ochib yopavermang eshik o'lgurni. Kiritishgan bo'lsa, bulg'ash kerakmi Allohning dargohi bo'lgan ko'ngilni? Chiqing, bora qoling, bayram tugadi. Muzlab qolmasidan yuragim butkul. Mening qalb uyimda mehmonlar emas, uning egalari qolgani ma'qul. Rizolik so'rayman, sog' omon boring. Chiqiboq chalasiz yana bir kuyni. Bilaman, bu gunoh taqillatasiz eshigi ko'ringan boshqa bir uyni. Nachora, uyi yo'q musofirdirsiz. Karvon saroylarda o'tadi umr. Eshiklar mayliku, siz hatlab o'tgan ostonalarga ham tilayman sabr. Tezroq keta qoling, bo'ling, shoshiling, vaqt kerak supurib olishim uchun. Bilib bo'lmaydi-da, bugun uyimning chinakam egasi kelishi mumkin.